To'xtang. To'xtang chingiz aka. Digi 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 digi. Burma, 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 ketdi, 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 ketdi. Ot, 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 ot. Shasilar yig'ishtirilsin. Ajoyib parvoz sizlarga tilaymiz. Kuningiz xayrli va xatarsiz bo'lishini tilab qolgan holatda o'z parvozimizni boshladik. Parvozingiz xatarsiz bo'lsin. Uchsa qo'nmas, borsa kelmas kompaniyalari bizning homiylarimiz bo'lib, juda ishon ko'prik tagidan o'tmasak, ushbu kunimiz chiroyli bo'lmaydi deb o'ylayman. Ko'prik osti sayohati, Alloh rozi bo'lsin. Juda go'zal bo'ladi. Ko'taring, shay kallangga uray, ko'taring, kunta birga ko'tar. Ko'tar, tushir, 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 tushir. Qanotini rostlang.